Demak, 35-savolga yetib kelibmiz. Ovozimda biroz xirillash bor, rozi bo'lasizlar. Xo'p, demak 35-savol. Shar ichiga muntazam oltiburchakli prizma ichkisilgan edi. Sharimizni radiusini yuqorida topib olganmiz, 9/2 ga teng bo'lgan edi. Sharning ichiga muntazam oltiburchakli prizma ichkisilgan. Mana shu prizmaning yon sirtini ildiz ko'paytmasini topishimiz kerak ekan va bu prizma eng katta hajmli bo'lishi kerak. Demak, prizmaning hajm formulasi qanday bo'ladi? Prizmaning hajm formulasi asos yuzini balandlikka ko'paytmasiga teng bo'ladi. Asosimiz muntazam oltiburchakli prizma, tomonini A bilan belgilasak, yuzi 3 a kvadrat taqsim 2 ga teng bo'ladi. Ko'paytiruv h. Shu yuzaning eng katta qiymati kerak. Bu yerda ikkita o'zgaruvchi bor, ham a ham h. Biz a bilan h ni bir-biriga bog'lab olishimiz kerak. Xo'sh, uni qanday bog'laymiz? Mana bu yerdan katta diagonalni topib olsak, katta diagonalimiz bizda 2a ga teng bo'lar edi. Muntazam oltiburchakda katta diagonali 2a ga teng bo'ladi. O'sha yerdan o'q kesim o'tkazsak, bizda aylana o'q kesim o'tkazganimizda sharimiz aylanaga o'tib qoladi va bizda bir to'g'ri to'rtburchak paydo bo'ladi. To'g'ri to'rtburchak, bu tomonimiz katta diagonalga teng 2a, balandligimiz h ga teng. Mana aylana markazi bo'lsa, o'rtaga tushiradigan bo'lsak, perpendikulyar qilib, bu yog'i balandligining yarmi, bu yog'i esa mana tomonning yarmi. 2a bo'lsa, bu tomonimiz a bo'ladi. Bu yog'i esa radiusga teng. Pifagor teoremasini qo'llasak, h kvadrat taqsim 4 qo'shilgan a kvadrat teng r kvadratga. Bu yerdan a kvadratni topib olsak, r kvadratimiz, r radiusimiz 9/2 bo'lsa, kvadrat 81/4 minus h kvadrat taqsim 4 ga teng bo'lar ekan. Yoki 81 minus h kvadrat taqsim 4 ga desak ham bo'ladi. Ana endi hajm formulasida 3 taqsim 2 ko'paytiruv a kvadratning o'rniga mana uni qo'yamiz. 81 minus h kvadrat taqsim 4 ko'paytirilgan h. Soddalashtirsak 3 taqsim 8 ko'paytirilgan h ni ko'paytirib yuborsak suratga 81h minus h kub. Demak, mana shu hajm eng katta bo'lishi uchun bitta o'zgaruvchiga o'tkazdik, faqat h ga bog'liq bo'lib qoldi, a ni yo'qotdik va endi hajm eng katta bo'lishi uchun hajm formulasidan hosil olib 0 ga tenglaymiz. Bu o'zgarmas son, faqat qavsning ichini hosil olib 0 ga tenglasam 81 minus 3h kvadrat teng 0 bo'lar ekan. Bundan h kvadrat teng 27, h teng 3 ga teng bo'lar ekan. Balandlik topildi. Endi bizdan nimani so'ragan? Yon sirtdan so'ragan. Yon sirti formulasi prizmada asosini perimetrini balandlikka ko'paytmasiga teng bo'ladi. Asosimiz muntazam oltiburchakdan iborat. Tomoni a bo'lsa 6a ko'paytiruv h. Demak, bizga a kerak ekan, h ni topib oldik. A ni endi mana bu tenglikdan topamiz. Demak, a kvadrat barobar 81 minus h kvadrat. H kvadratimiz 27 chiqqan. Taqsim 4. Ayirsak 54 taqsim 4. 2 ga qisqartirsak 27 taqsim 2 ekan. Demak, a uni ildizga teng. Demak, 6 ko'paytirilgan a ni o'rniga bundan ildiz olaman. 27 ni ildiz olsam 3 ildiz 3. 2 dan ildiz olsam ildiz 2 ko'paytirilgan. H o'rniga ham ildiz 3 ildiz 3 olsak, demak 6 18 u 2 ildiz 3 ham 3 bo'lib ketsa 27 6 162 taqsim ildiz 2 bo'lar ekan. Bu esyon. Mahraj ildiz 2 bo'lyapti. Ildiz 2 ni yo'q ko'paytirib yuboramiz. Ildiz 2 ko'paytirilgan esyon barobar 162 ga teng bo'lmoqda. Bizdan yana shu yon sirtini ildiz 2 ga ko'paytmasi so'ralgan. Javob 162 ekan. B javob bo'ldi 35-savolga. 36-savol. Tenglama nechta haqiqiy yechimga ega? Irratsional yechimlar yig'indisi ratsional yechimlar yig'indisidan qanchaga kam demoqda. Xo'sh, dastlab chap tomon suratidan 4x ni qavsdan tashqariga chiqarsak 3 minus x qolar ekan.
pastda 4 minus x kvadratni biz 2 minus x va 2 plus x ga ajratsak barobar. Yuqoridan x ni qasddan tashqariga chiqarsak, x kvadrat minus 9 qolar ekan. Uni ham x minus 3 va x plus 3 ni ko'paytmasi qilib olsak, mahrajimiz x plus 2. Xo'sh, mahrajda x plus 2 lar qisqarib ketadi. Suratida x lar qisqaradi. Faqat suratda turganligi uchun x teng 0 bo'lishi bitta yechim. Ikkala tomonni ham 0 ga aylantiradi. 3 minus x bilan x minus 3 ni ham qisqartirib yuboramiz. Faqat x teng 3 bo'lishi yana bitta yechim. Ikkala tomonni ham 0 ga aylantiradi. Ikkalasi o'rin almashib bo'lganligi uchun qisqartirganimizda bir tomonga minus berib qo'yishimiz kerak. Bu yerda minus 4 qoldi. 2 minus x qoldi. Bu yerda esa x plus 3 qolibdi. 2 minus x yoqqa ko'paytiramiz. Minus 4 barobar 2x plus 6 minus x kvadrat minus 3x. Bu yoqqa bo'lsak x kvadrat plus x minus 10 barobar 0. Diskriminantimiz ildizi 41 bo'lyapti. Musbat x ildizi bor. Bizdan nechta haqiqiy yechimga ega? Bitta, ikkita, bu yerdan yana ikkita chiqsa jami 4 ta bo'lyapti. Haqiqiy yechimlar soni. Irratsional yechimlar yig'indisi ratsional yechimlar yig'indisidan qanchaga kam? Ratsional yechimlar yig'indisi 0,3 bo'lsa 3 ga teng. Irratsional yechimlar yig'indisi mana tenglamadan v teoremasga ko'ra minus 1 ga teng ekan. Qanchaga kam desa, ikkalasini ayirib yuborsak, javobimiz 4 ga teng bo'lar ekan.